Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Missouri shtatidan endi New York tomon yo'l olsak, bu shtatda, xususan New York shahrining o'zida vaziyat qanday ekani bilan tanishsak. So'nggi oylarda New York shahrida ham katta muammolarga guvoh bo'ldik. Bir necha kun oldin Nyu-Yorkda qora tanli aholi Eric Garner o'limi yuzasidan namoyish qildi. Politsiyachi uni iyul oyida hibsga olayotib, bo'g'ib o'ldirgan. Jumana Williams Nyu-York shahar kengashi a'zosi. 2011-yilda uni va qora tanli do'stini bir tadbirda adashib hibsga olishdi, rosa sudrashdi. Qo'limizga kishan solishdi. Aminmanki, agar tanamizning rangi ochroq bo'lganida bunday muomala qilishmagan bo'lardi. Williamsning aytishicha, politsiya safida ko'plar sharaf bilan xizmat qiladi, ammo ba'zilar irqchi. G'arib yoki rangi boshqa odam ko'ziga yoqmasa, ularga kuch ishlatishi aniq. Bunday holatlarni o'rganib chiqish lozim. Politsiyachilarning o'zga irq va sinf vakillariga muomalasiga ko'z yumib, butun boshli jamoalar va ularning kechinmalarini inkor etayotganimiz xavotirli. Nyu-York politsiya boshqarmasi xodimlariga kuch ishlatish va jamoalar bilan aloqa qilishni qayta o'rgatmoqchi. Sobiq politsiyachi Yujin O'Donnellning aytishicha, irqchilikka qarshi kurash bo'yicha trening ham o'quv dasturiga kirishi kerak. Uning nazarida gap politsiyachilarning xatosi yoki vakolatni suiiste'mol qilishida emas. Dunyoning har chekkasida politsiyachilar xato qiladi, ammo bundan kattaroq muammo bor. Nega Amerikada yil sayin qonunlar ko'paymoqda? Nega politsiyachilarning vakolatlari oshib, xizmat paytida sodir etgan jinoyati uchun ularni javobgarlikka tortish mumkin emas? Muammo qonunchilik hamda sud va prokurorlarning qarorlarida. Qonunlar va hibsga olish qarorlarining ko'pligi, hukmni chiqarishdagi qoidalar sabab kambag'al jamoalarda yashovchi odamlar va ayniqsa ozchilik elatlar osonlikcha qamoqqa tashlanyapti. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.